Assalomu alaykum barcha aziz yurtdoshlar, sizlarga hozir qo'yib o'tadigan videomiz Pena blok va Lego blok qoliplari haqida bo'ladi. Realni usta akamiz, vodiylik, namanganlik usta akamiz o'zlarini uylarda yasab sotyapti va juda arzon narxda bizning nomimizdan chiroyli qilib narxlarni kelishtirib beradi. Hali bunaqa narxlar do'stlar hech kim qilib bermagan. Xudo xolasi bizning nomimizdan adushu skidka narxlarda olib biznesingizni boshlashingiz mumkin. Har doimgidek pastda akamizning nomerlarini qoldiramiz. Bemal aloqaga chiqasiz, Kamoldan uzdan deb turib, arzon narxda qoliplarni sotib olishimiz mumkin. Qani videoni boshladik. Assalomu alaykum O'zbekiston xalqi, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston. Xo'p. Avval o'zimni tanishtirib o'tsam, men ismim Kamoldan, Namangan viloyat Qushon tumanidanman. Xo'p, men sizlarga xo'p, mana bu qoliplarni hozir Kamoldan UZ kanali uchun tayyorladim. Xolosa hozir qoliplarda bir tanishtirib o'taman. Xo'p, mana bu yerda mana 14lik pergerotkamiz bor. Razmeri 14. 14lik 6 blok chiqadi. Mana unisi ipli holatdagi 12lik pergerotkasi bor. Assortment 30 blok chiqadi, 3 ta blok. Mana unisi shunday holat, faqat rezbaligi 5 ta pergerotka, 3 ta obichniy. Mana unisi, xo'p, pergerotka. Pergerotka 10 talik pergerotka, 12lik. Hozir sizlarga biratola narxni o'z bilan tanishtirib o'tib ketsam. Bunimiz narxi 1,700,000 so'm, 14lik, 6 pergerotka chiqadigan. Xo'p, assortment holatdagisi O'zbekiston bo'ylab 2,000,000 so'm. Rezbalisimi, rezbasimi farqisi yo'q. Mana bunisi polni pergerotka 2,120,000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastavkasi ichida holatga. Xo'p, ana yerda mana yaxshi ko'ringlar. Mana bunisi Legoli variant. Palasali Lego. Xo'p, komplekt holatida. Komplekti $1,000 O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bilan. Xo'p, komplektida bitta onliqa penegrenator bo'ladi. Onliqa loy buchkasi bo'ladi, sariq. Xo'p. Bonusiga bir paqir geli bo'ladi. Bitta latok, bitta kalonnasi bo'ladi mana bunaqa. O'sha abichni bilar ekan. Lego variantiga. Xo'p. Lego bo'ladi, o'tdik. Endi abichni holatdagi 20-30-60 abichni holatdagisi rezbali holati. Bunisi O'zbekiston bo'ylab $900. Bunda ham xuddi shunday pen generator, kompressor, mikser, pulizator, bitta latok, kolonna, loy bochkasi, bir paqir geli O'zbekiston bo'ylab $900 yetkazib o'rnatib beraman. Bunisi ipli holatdagisi, rezbali emas, ipli variant. Bunisi ham shu holat $900. Ichida hamma nimasi bor. Kompressor, mikser, pulizator, men xuddi shunday. Faqat rezbali, rezbasiz varianti. Ko'rsatyapman. Sizlar mana mana ko'ringlar, ovozni atrofiga to'ling. Yaxshi ko'rinadi. Mana rezbali holati va buni 3ta rezbasiz holati. Buni ham kompressor, mikser, pulizator, penegrenator, loy bochkasi, bir paqir geli, latok, kolonna. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab $900 olib borib o'rnatib beraman. Xo'p, bu yerda endi xo'p, 100lik turbaga 2ta teshikli qolipimiz. Bu qolipimizni komplekti 3ta bo'ladi. Shunaqa qolipdan 6ta blokdan 3ta chiqadi, 3ta qolipdan. 18ta blok chiqadi. Latoga kolonnasi ichida holatiga O'zbekiston bo'ylab $1,200. Xo'p, bunisi 76lik turbaga qilingan ikkinchi fasoni variant. Bu ham xuddi shunday. Turtadigan ruchkalar yaxshi ko'rinmayapti, sabab kechirim. Xo'p, mana. Bunisi ham xuddi shunday, 3tasi bir komplekt hisoblanadi. Bu komplekt bunda ham komplektda 3ta qolipi platok, kolonna, penegenerator, kompressor, mikser, pulizator, bir paqir gel, latogi, kolonnasi, penegenerator, loy bochkasi,
hammasi komplekt holatda 1200 dollar bo'lgan. Diametrini xohishga qarab xohlaganlarga 76 litr bo'lgan, xohlaganlarga 100 litr bo'lgan. I ne tilka bunaqa holat. Xohlagan razmerga, xohlagan diametrga tayyorlab bera olaman, xolos. Xolosi. Hop. Buni yevro qolib deb qo'yamiz. Yaxshi ko'rinmay qoldi. Telefonim oldi. Farolanlik akalarimiz qolibidan. Bu shunaqa variantda ikki xil variant taqildim. Bittasi u oraga kiradi. Turganmisizlar? Xo'p. Bu ikkinchisida unaqa emas. Ikkinchisi premium holat. Tagi tekis holat. Kanapaga tushmaydi. Shu zazor yo'q unda. Ikki xil variantda. Xo'p. Bunimizning narxi bu mana shunisini yevro qolib deb qo'ydim mana. Mana shu falonini yakalamiz qolib. 0000 diagonallari 0000 holatga aytadi. 13 million so'm. Komplekt holatda. Kompressor, mikser, pulizator, penegenerator hamma yo'q bor ichida. Xuddi abishinglarda qanday bo'lsa, xuddi shunaqa holatda. 13 million so'mga yetkazib beramiz so'm holatda. A bunisi tekis varianti. 12 million 700 ming so'mga yetkazib beraman. Tagi sharnali, telefonning tagiga rezinka qo'yiladi. Sharnalari baquvvat, 9lik. Shunaqa armaturali haqiqiy baquvvat. Sharnalardan qo'yib qildim. Bu yerda mana. Laptop kolonnalar, bunov kolonnalar. Bu mana Legoniniki, tumbasi bor. Legonini latoga ham xuddi shunaqa holatda bo'ladi mana bu. Mana uni kalonna. Abishinglarniki. Shunaqa abishning holatda. Bular latolar. Har bir komplekt holatga komplektiga bitta lato, bitta kalonna shunaqa holatda qo'shiladi. Komplektda nima bor deganlarga xudo xolosa agar aloqa qilsalaring birma-bir ko'rsatib, addini ajratib ko'rsatib beraman. Endi bu yerda agar tushunarli bo'lmagan bo'lsa, komplekt holatini addini ajratib beraman. Komplekt holati mana shunaqa uchta qol. Uchta qolibdi. Uchta qolibga qo'shiladigan narsasi mana latok, kolonna bitadi. Xuddi shunaqa qo'shiladi. Xo'p, oxirgi qolibim. Bunisi xo'p 20 ga 20 40 shunaqa ikkita teshikli qolib bu ham Legoli varianti bu. Xo'p, buni ham xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab 1000 dollarga yetkazib bera olaman. 3 ta qolibda agar komplekt holatda kerak bo'ladigan bo'lsa 3 ta qolib. Xo'p. Kompressor, mikser, pulizator. Shu qolgan nima kerak bo'lsa shu abishinglardagidaqa holatda borib qo'yib ko'rsatib beraman. Qayerga bo'lsa O'zbekiston bo'ylab. Xo'p. Yerda mana shu ruchkalarimiz, ruchkalarimizdan mustahkam qilingan mana. Ruchkalarimizni chasmadan chiroyli qilib qo'yilgan. Xo'p. Endi buni sizlarga bitta diagonal holatlarini ko'rsatib qo'ysam, xudo xolosa diagonallariga 100% javob beraman. 0-0 holatiga. Tamam. Şöyle mümkün. Yaşlı böyle. Üçeleri. Nül. Bütün nül. Cicepçe pilis minis yem yok. Bak olası. Nül mü nül kolatı gel. Hemen bloglar. Bu da ideal kolatta çıkışı gel. 100% cevap veremem. Bu varıp büyük içi cevap alıp. Şöyle kol batını yapıp. Çıkartıyor kolatını kurzatıp. Şurada koyamam dolar. Xolosa, kerak bo'lsa telefon raqamlarini ishchaniga qo'yib qo'yadi akamiz. Kamol bun us kanaliga. Telefon raqamimiz shu 93 938 86 59 nomerlariga telefon qilishlaringiz mumkin.